Assalomu alaykum akalar, tuzukmisizlar, o'rtanjoninglar sog'mi? Akalar, bizda yangilik shpaglovkalar keldi, keyin salon ichiga kraskalarni olib kelib qo'ydik. Bularni narxi 110 ming so'm. Shpaglovkalarimiz bor 50 ming so'mdan. Yana bitta yangilik, buxerlarimiz bugun ertalab yetib keldi. Bu yerda Cobalt buxer bor, keyin Matiz Megane 95 rosayam ko'p oqyam olib keldik. Keyin hid chiqaradiganlardan olib keldik. Magnitlar bor. Ana qilsa, mana akalar. Manzil Buloqboshi, Pajar dom ro'para.